Assalomu alaykum. Sizlar bilan CSKR Consulting guruhining asoschisi va rahbari Insonov Tohirjonni shogirdi Ziyoyev Oybek bo'laman. Sizlar bilan Secret haqida, ya'ni Secret kino haqida video qildim. Ya'ni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Endi asosan o'zim shu Secret guruhga kirib, mana shunga qatnashganimdan beri olgan natijalarim va nima deydi, hozirgi kunda bugun bo'lib o'tgan voqeani aytmoqchiman. Ya'ni bugun mana mashg'ulotlarni mana hozirgacha takrorlab yana tayyorlanyapmiz. Nima deydi, bo'lajak trening bo'lishga iloji boricha yaxshiroq, nima deydi, yaxshiroq tushuncha beradigan darajada bo'lish uchun shuni takrorlay turganda bitta narsaga e'tibor berdim. Mana shu hozir, mana hozirgacha men qatnashganimdan, mana bir ikki oycha, ikki oy oshiq bo'lgan bo'lsa, qatnashganimdan tochi shu paytgacha bo'lgan narsalarni, bo'lgan atrofimdagi voqealarda odamlar qilgan menga muomalasini asosan o'sha nima deydi, mashg'ulotlar davomida so'rash, nima deydi, mana shunaqangi tilaklar yozish, shunaqa mashg'ulotlar bajarish bor. Ya'ni o'zingizni boshingizdan kechirmoqchi bo'lgan narsalarni yozib borasiz birin ketin. Shunda e'tibor berib o'zim ham hayron qolgan joyim, ya'ni nima deydi, hozirgi ba'zi bir o'tgan narsalarni ham to'g'ri 100% bo'lmasligi mumkin, lekin asosan 70-80% asosan mana shu o'tgangi mashg'ulotlarda yozgan mashg'ulotlarda bajarganimdagi vazifalar, o'shandagi yozganimdagi natijalarni ko'rdim. Endi bu misol bundan oldin sizlarga men o'zimda effektim, o'zimda qanday ishlay turganini men sizlarga aytmaganman, chunki yolg'on gapirishni xohlamaganman. Nimaga? Endi mana mashg'ulotni oxiriga keldim. Oxir nima deydi, deyarli tugatay deb qoldim. Shunda mana oldingilarda bajargan mashg'ulotlar hammasini tekshirganimda shu narsaga men amin bo'ldim. Xullas nima demoqchiman, sizlarga ham birinchi o'rinda tavsiya qilaman. Ha deb o'ylanib, kimdir buni ko'ryapti, tag'in e'tibor beryapti, misol hammada e'tibor bo'lyapti, ko'ryapti, kimdir o'ylanadi, yana nima deydi, harakat qilgisi kelmaydi, yo bo'lmasa kimdir yana eski holatida yuribdi, kimdir shunga mashg'ulotga qatnashmasa ham shundan berilib turgan ma'lumotlar, videolar bilan o'ziga motivatsiya olyapti, qiziqish olyapti, o'ziga yo'nalish olyapti. U ham mayli, bizni eng asosiy maqsadimiz shu: odamlarga iloji boricha yaxshilik. Nima deydi, birinchi o'rinda odamni, masalan dinimizda ham aytib o'tilgan, odam o'zi yaxshi ko'rgan narsasini ilinmagunicha ehsonga o'tmaydi. Ya'ni o'zi yaxshi ko'rgan narsani ilinmagunicha bu yaxshilik qilgan hisoblanmaydi. Shuning uchun biz ham shu narsani yaxshi deb bilganligimiz uchun sizlarga ilinyapmiz. Endi sizlardan iloji boricha harakat. Endi harakat deganda hamma har xil tushunishi mumkin. Masalan, nimaga qiziqmasa nimaga harakat qilish mumkin, nima deydi, yoqmayapti turgan bo'lishi mumkin, ha mayli, lekin bunga bo'lmasa ham shu orqali siz o'zingizni qiziqib turgan hunargami, qiziqib turgan qandaydir boshqa narsagami harakat qiling. Shunda ham biz nima deydi, iloji boricha harakat qilganimizda xursand bo'lamiz. Misol, mana Secret kinoda ham ko'rdilar, ko'rganlar va ko'rmaganlar bor. O'shanda bu metaforani deydi, ya'ni tortish qonunini tushuntirish uchun Olovuddin bilan Shamchiroq, ya'ni Olovuddin Shamchiroqni ish qilaydi, jin chiqadi, amringa muntazirman deydi, shu narsani ko'rsatadi, ya'ni nima deydi, bir tajriba sifatida. Endi hatto sizlarga aytmoqchi bo'lganim, hatto o'sha ertakdagi Olovuddin ham o'zidan o'zi o'tirgan holatida uni Shamchiroq topib olgani yo'q, o'zidan o'zi u jin chiqib kelgani yo'q, hatto o'sha ham topib olgandan keyin ham nimadir qildi, nima qildi, o'shani ish qiladi, harakat qildi, ya'ni changini tozalamoqchi bo'lgan, jin chiqib kelgan. Endi bu bularni sizlarga tushuntirmoqchi bo'lganim, nimadir qilmaganlaringcha bu o'zgarish bo'lmaydi. Misol, balki u sizlar uchun bir oddiy arzimas narsada tuyular, yo bo'lmasam kulgili bo'lib tuyular, kim uchun e'tiborsiz bo'lib tuyular, kimgadir yoqmas, mayli yoqmasa qilmang, avvalo nima qilsangiz ham, bu hayotda qanday yashasangiz ham, o'zingizga yoqqan odamlar atrofida, yoqqan kasbingiz bilan, yoqqan ishingiz bilan shug'ullaning. Endi bu narsa, misol, oddiy menga, mana o'ylardim, nima deydi, iloji boricha informatsiya ko'proq bo'ladigan, nima deydi, yaxshiroq, nima deydi, xolos, shunaqangi ishni havas qilgan edim. Mana mashg'ulotlar davomida shuni yozib borgan edim. Mana hozirga kelib, mana shogird darajasiga keldik. Xudo xohlasa yaxshi chiqib, nima deydi, mashg'ulotlar o'zimiz o'tadigan darajada bo'lib mana kanal ochamiz.
Uni iloji boricha qo'ldan kelgancha yurgizamiz. Misol, hech bo'lmaganda o'zimga o'xshagan odamlarni torta olaman, o'zimga o'xshagan odamlar bilan suhbatlashib, o'shalarga trening o'ta olaman. Shu ishonch bo'ldi. Siz ham iloji boricha harakat qiling. Hamma u misol yoshi nechida bo'lishidan qat'iy nazar, yoshmi, kattami, mana shundan keyin startupda mana Tohirjon chiqqan bo'lsa, shu startupdagi bundan oldingi chiqqanlarni ichida tarmoqli marketing haqida gapirganlar bor ekan, o'shalarni ko'rdik. Xullas, nima demoqchiman, misol oddiy ish qilaman desangiz, shu mana kanalga a'zo bo'ling, men mana ochadigan bo'lsam o'shanda ham yangi kanalimda ham ma'lumotlar berib boraman. Ya'ni nima dedi, shu Telegram orqali ham pul topsa bo'ladi, faqat nima dedi, buni xohlagan paytingiz qilishingiz mumkin. Keyin yaxshi tarafi, o'zingiz uyingizda xohlagan vaqtingizda qanchalik daromad ko'paytirishingiz ham o'zingizga bog'liq. Bu ham bitta yo'nalish. Endi misol yangi shu guruh ochiladigan bo'lsa, shunaqa yangi yo'nalishlar, ideyalar bo'yicha gaplashamiz yana. Endi nima dedi, kanalimga a'zo bo'lganlarni fikri bilan fikrlashamiz, o'rtoqlashamiz. Xullas, bir joyda to'xtab qolmang. O'tiravergan bilan ham nima dedi, bu hayotda nolurgan bilan ham uni foydasi yo'q. Bu sekretga ishonasizmi, yo'qmi? Bu hammada ishlayapti, bo'lib kelyapti. Misol, xursandchilik paytingizda ya bo'lmasa g'amgin paytingizda shunaqa narsalar ko'p yuvoradi, shunaqa narsalar eslayverasiz. Ya'ni miyangiz ya xursandchilikni o'ylaydi, ya g'amgin paytda birdaniga ikkita narsani o'ylarmaydi. Hozir ham misol bu videoni ko'ryapsiz, mana mulohaza qilyapsiz, ya'ni fikrlash tarzingiz ishlayapti. Endi bu hayotda avvalo hamma narsani qadriga yetish kerak. Men shunday qilgan bo'lardim. Misol, ko'zingizni qadriga yetishlik uchun ko'z doktorni oldiga borib, mayli unga shikoyatingiz bo'lmasa ham, bir soat o'sha yerda ish vaqti boshlangandan keyin bir soat o'tirsangiz, ko'zingizni qadriga yetasiz. Og'iz bo'lsa og'iz lo'rini, tish bo'lsa tish doktorini. Xullas, hamma tana a'zolaringizni qadriga yeting. İlacın boricha, misol, bansada ko'pchilik nima deydi, shifoxonada shu narsaga guvoh bo'lamiz. Kimdir juda qattiq ahvolda keladi, kimdir kiradi yo qaytib chiqmaydi. Nima demoqchiman? Bu bilan bu hayotni qadriga yeting. Ha, deb bitta joyda turib, bitta joyda fikrlab, nimadir yaxshi yomon deb belgilash uchun kelmagansiz bu hayotga. Hamma intilish kerak, harakat qilish kerak, iloji boricha nima deydi, harakat qilish kerak. Bu dunyoda odam qancha yashashligi muhim emas. Kimdir 30 yil, kimdir 40 yil, kimdir 50, 70, 80. Qancha yashasangiz ham mazmunli, kimgadir foydangiz tegadigan bo'lib, hayot kechirishingizni, umringiz yaxshi o'tishini tilab qolaman. Iloji boricha tezroq kanal ochishga harakat qilamiz. Nimaga? Sababi, misol shu videolarimni, misol Tohirjonga kimdir javobini yozib turgandir, kimdir yozmayapti. Qanday chiqdi, meni kamchiliklarim, nuqsonlarim, yana nima haqida video qilishim kerak, nima haqida sizlarga gapirib berishni xohlardilar. Endi misol ko'pchilik bo'lmasligi mumkin. Endi sekin sekin misol kimdir qiziqadi, misol 100 tadan bitta qiziqqan taqdirda ham o'sha uchun men nimadir bera olsam xursand bo'laman. Bu bilan aytmoqchi bo'lganim, hozir shu guruh ochganimcha, kanal ochganimcha Tohirjonga fikr mulohazalaringni bildiringlar, iltimos sizlardan. Yaxshimi yomonmi, e'tiborlaringiz uchun rahmat deyman, xursand bo'laman. Va keyin yana yaxshi zo'r zo'r videolar bilan ko'rishishni nasib qilishini va yana ham yaxshiroq video qilishga harakat qilaman. Sizlar e'tiborlaringiz uchun rahmat. Avvalo sog' salomat, xursand, zo'r bo'ling.